Assalomu alaykum, O'zbekiston. Мужики, yaxshimisizlar? Mana O'zbekistonga boraman. Mana biletim. O'zbekistonga borolmayotgan vaqtim, nimaga borolmayotgandim? 24-yil, 2024-yil 5 noyabr kuni janjal bo'ldi Toshkentda. Man o'sha yoqqa borligim aybdorligimda, borligim. O'sha payt man urmadim o'shanga. Apoti urush bo'lib ketdi. Janjal bo'ladi-ku o'sha. Keyin u bolalar yozib berdi. O'shanga man urmaganman-da ularni. Mani ular yozib berdi, yozib bergan ekan, vaqt o'tib man Tailand ketdim. Tailand ketdim. Mani aybdor qilib qo'yishdi. Man судимность, to'rtinchi судимость qo'yilyapti o'zi, bo'ldi. Man bo'ldi, Shahzod qilgan bu narsani. Bu narsani Shahzod qilgan deb gap tarqalib ketdi. Vaqt o'tdi, uydagilarni sog'indim, onamni sog'indim, onamni chaqirib oldim, ko'raman baribir. Baribir chempion bo'laman, xalqimga foydam tegayotgan bola bo'lay deb aytardimda. Tailand keldim, alhamdulillah, mana yaxshi yutuqlar bo'ldi, yaxshi ko'tarishlar bo'ldi. Erishdik. Endi oktagonga tushayotgan, tusholmayotgan sababim shu narsa edi. Oktagon tushish kerak edi, oktagonga borib tusholmay qolayotgan sabablarim mana shu edi. Endi boryapman. Man hech kimga ishonmayotgandim. Endi mana eshikni hal qildik. Man chunki man aybdor emasman, aybdor emas bo'lib qamalishni xohlamayman. U man undan oldin qamalganman, man urush qilib, urib qamalganman. Lekin endi urush qilmay qamalishni xohlamayman-da. Man O'zbekistonga mayli foydam tegmayotgandir, lekin hozirroq bo'lsa ham bayroqni ko'tarib Tailand degan joylarga, mana bunday boshqa yurtlarga, O'zbekistonni bilmaydida, bu davlatlar O'zbekistonni bilmaydi, lekin Rossiya deysiz, nima desangiz biladi. Lekin man mana shu yerga O'zbekistonni ko'rsatib, O'zbekistonni kuchini ko'rsatib, mana shunday sal bo'lsa ham O'zbekistonga sal bo'lsa ham foydam tegyapti deb o'ylayman. Man sizlarga shuni iltimos qilib qolamanki, bu videoda uydagilarga tayyorlab ketaman. 3 kun yo 4 kun mana xabar bo'lmasa, uydagilarga tayyorlab ketaman, uni qo'yishadi. Sizlarni yaxshi ko'raman. Prezidentimizni, o'zimizni o'zbek aholisini manga поддержка berganlari uchun man judayam xursandman. Man aytmoqchimanki, man endi qamalishni xohlamaymanda. Onam, farzandlarim, farzandim bor, uchta farzandim bor, yaqinga to'rtta bo'ladi. Ularni o'zini qolib ketishini xohlamayman. Ichkariga kirishlik bosim, keyin yana bunaqa bo'lib tirnoq chiqib ketishlik, yana bunaqa oyoq turishlik qiyin. Sizlarga поддержка xohlayman. Inshaalloh, bu videoni qo'yishadi uydagilar максимальный. Inshaalloh, mandan xabar bo'lmasa, o'zlariz поддержка ni qilib, bu aybdor emas deb. Man aybim bo'lsa, man tan olamanda, man qo'rqmayman. Man urgan bo'lsam, urdim, man aybim bor deb tan olardim. Man aybim borolmasligim, to'rtinchi судимость qilib qo'yishgan. Chunki qolganlarini urush qilganman, to'g'ri, lekin u hammasini aybdorimi javob berib chiqqanman, lekin bunisi ham man qilmaganmanda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Inshaalloh, sizlardan shuni kutib qolaman. Inshaalloh, yuragimga sizlar, inshaalloh, mani O'zbekistonga bo'laydi, mana yo'lga chiqdim.